O'tkaz, bor o'tkaz. Bor o'tkaz. Yordam beramiz, to'g'ri. Yo'q, qo'y, tamomman. Oxay, noto'g'ri ketyapsiz-ku o'zi. O, xayr, peshim, tamom. Yordam beramiz sizga. Yo'q, kerak yo'q, rahmat. Yo'q, yo'q, nima bo'ldi? Necha yoshdasiz? Men sizdan yosh. Yo'q, bilaman mandan yoshsiz. 81. 81 yoshda ekanlar, mandan yosh deyaptilar. Iloyim shunday bo'ling, bobojon. Nima qilay, to'xtang, men ushlayman. Men ushladim, nima qilay? O'zim man Qayerga ketyapsiz o'zi? Sizga bitta mincha beray, ha, shoshmang. Bitta xavfsiz nimchasi beraman, bobojon. Ana bu sizni himoya qilish uchun, kechasi shofirlar ko'rishi uchun. Nimcha, nimcha. 81 yoshda ekanlar, mana shu yoshda velosiped boshqaryaptilar. Hammaga ham nasib qilsin avvalambor, bunaqa yoshda velosiped boshqarish. Futbolga shoshadi, Buxoro o'ynayapti. Futbolga shoshayotgan ekanlar, Buxoro o'ynayotgan ekan, iloyim Buxoro yutsin bugun. Qarang, nimchangiz yo'q-da, bobojon, bu sizga podarka. Manga bering Hasan. Bering ana Hasan, nimaga bering? To'xtang. Qorbobo emas, bobojon. Hazilkash bobo ekansizniki. Rahmat o'g'lim. Ha? Harakat ishtirokchilariga tilaklaringiz. Iloyim o'min bizni ham yo'ldan o'tib ketinglar. Allohu akbar. Oq yo'l bersin bobojon. Rahmat. Sekingina o'tiring. Rahmat. Iloyim safarlar bexatar bo'lsin. Ko'rib turibsizlar, bobomiz juda ham yoshlari ulug', 81 yoshda, lekin shu yoshda ham velosiped boshqarib ketadi. Demak, siz va biz hammamiz shu yoshga yetish uchun avvalambor o'zimizni asrashimiz kerak.